Ko'rishinglar mumkin, hisob 3-4, uni ustiga men raqibimning bazasidaman. Bunaqa vaziyatda men xato qilishga haqqim yo'q. Agar xato qiladigan bo'lsam, g'alabaga bo'lgan potensialim keskin darajada tushib ketadi. O'shaning uchun bu videoni oxirigacha ko'ring. Bunaqa vaziyatdan qanday chiqib ketishni men sizga o'rgataman. Naushniklarimga quloq soladigan bo'lsam, protivnik joyidan siljamay o'tiribdi. U o'ylashi bo'yicha, u qimirlamagan holda meni risk dvijeniyamni kontrol qilaman deb o'yladi, lekin juda katta xatoga yo'l qo'ydi. Ishonmasanglar ko'rishinglar mumkin. Bu moment raqib ko'zidan qanday ko'rinadi, bemalol ko'rishinglar mumkin. Bunaqa chiroyli taktika orqali qilingan killdan keyin bitta takoy emotsiya qilmasak gunoh bo'ladi. Agar mana shu video orqali sizga zarracha o'qitib bergan bo'lsam, shunday like va obuna tugmasini bosib qo'ying. Bu sizga oddiy tuyulganim bilan menga juda katta motivatsiya bo'ladi. Kuningiz xayrli o'tsin, salomat bo'ling.